91 kvadrat metrli Sergeli rayon, Toshkent shahar Sergeli rayonu massiv qo'yliq oltida 5-chi etajda zo'r xonadon savdoga qo'yibmiz. Zal. Zal o'zi 5 metrga 6,5 metrli zalga o'xshaydi. İkkita klassa bo'ladi, bemalol. Mana bu yerda yana qoparamiz. Qoptadagi qoplasiyni, qoplasiylar bu yerda spalni qilib yon berdik. Razmeri bir xil, to'rga 380 bir, to'rga to'rga o'xshaydi bu. Mana qaraylik, mana metro shunday yonidan o'tgan bir 100 metr nariyoda stansiyasi. Yo'g'ani, ro'parasida gostinitsa, ada deb yozilgan. Sha ro'parasida Assalomu alaykum, haqli YouTube obunachilari. Mana xudo xolasa sizlarga yana bitta arzon uylar kanalimizda zo'r 91 kvadrat metrli Sergeli rayon, Toshkent shahar Sergeli rayoni massiv qo'yliq oltida 5-chi etajda zo'r xonadon savdoga qo'yibmiz. 91 kvadrat metr ekan, 3 xona, lekin uni 4 xona qilsa bo'ladigan. Aboylarni yopishtiradigan sharoitga qilib qo'yishibdi. Hozir tepadan chiqib ko'rsatamiz. Ko'pchiligingizlar qidirayotgan edinglar primoy egasidan. Bizda bilasizlar-ku, maklerlar yo'q, o'rtakachilar yo'q. Primoy egasi nomerini qo'yib ketamiz. Hozir tepalarni ham ko'rsatamiz. Nobodo sizlar ham uylarni sotmoqchi bo'lsanglar, reklamaga qo'ymoqchi bo'lsanglar, aloqaga chiqinglar. Telefon nomerimiz 99-363-0602. Pastdagi nomer joyi egasiniki. Bemalol savdolashni o'rganinglar. Berib yuborishadi, buni sotishmoqchi, o'rniga kattaroq joy olishmoqchi. Shunga Xostepaga chiqib ko'rsatamiz. Mana 5-chi etajga chiqib oldik. Shu xonadon nomer nechchi bo'lgan? Uylar nomer nechchi bo'lgan? Qabul etib olamiz. Hozir kirib ko'ringiz, bana kirib olmuş, kattagina holdingning koridori 1.2 metrdan oshiq, bunaqasiga 4 metrdan oshiq ekan. Alloh rahmonur rahim. O'n tarafdan boshlaymiz. Mana zal. Zal o'zi ham 5 metrga 6,5 metrli zalga o'xshaydi. Ikkita klassa bo'ladi, bemalol. Bir xil olib yopib, o'tgan eshikni qo'yib, 20-ta xona qilib olishyapti. Remontlari yaxshi. Yana kerak bo'lsa apoyga qo'shib olsanglar zo'r bo'ladi. Issiqqina. Mana bu yerda ham bekitib bo'lsa kerak. Tish parkovka qilib apoy qilib olsanglar ko'pchiligilarni remontga yo'q bo'lsa ham mayli deb so'rashdi. Mana 4 metrga 3,5 metrli. Mana balandligi ham baland edi ularda. Eskimas. Romlari akfa qo'yilgan ekan, plastikli romlar qo'yilgan. Yaxshi qalinlarni qo'yib yurishgan ekan plastik gibi. Mana bu yerda yana qoparamiz. Qoptadagi qoplasiyni qoplasiylar bu yerda spalni qilib yon berdik. Razmeri bir xil, to'rga 380 bir, to'rga to'rga o'xshaydi bu. Atablinalar ishlayapti mana. Issiqqina. Hamma yon plastik rom qo'yishibdi. Balandligi 180 chiqadi. 180, 290 balandligi chiqadi. Mana sanuzel xonaligi. Plastik qo'lsa bo'ladi. Hozir xona nima? Ichkari ko'rsatib qo'yinglar, hojatxonasi bormi? Yo'qmi? 4-chi xonami yo 4-chi oshxona bu oshxona oshxona bo'lgan tashqariga chiqazilgan. Bu balkon yo'q. Ular yana bitta xona qilib olsaydi bo'lardi. Narxlar oxirigacha ko'ringiz, narxini yetib ketaman. Mana ko'pni bu yoqqa chiqazilgan, assalomu alaykum. Yo mana kengina balkon, 2 metrga 6 metrli balkon. Katta kuxna qilib olsaydi bo'lardi. Bu zalda gazda adat yurilibdi. Yangi narsa bo'ldi,
Mana qaraylik, mana metro shundoq yonidan o'tgan bir 100 metr naryoda stansiyasi. Yo'g'imiz. Ro'parasida gostinitsa, ada deb yozilgan. Sen ro'parasida orientir. Kelishtirib berib yuboraman 2 tili. Obshi kvadrat metr 91 kvadrat metr ekan. Площадь. Hammasi zo'r. Remontlarini ham bittasi kichik bo'lsa bo'ldi. Narxini 63 ming dollarni yana kelishtirib beraman dollarni. Bemalol joyi egasi o'zim bilan gaplashasiz. Pastdagi nomer joyi egasini o'zimga. Bemalol aloqaga chiqinglar, savdolashinglar. Qanaqadir variantlaringiz bordir. Bularga balki boshqa to'g'ri olishmoqchidir. Almashtiramiz, doplatasini qilamiz deb bemalol gaplashaveringlar obunachilar. Podpisasini bosib qo'yinglar. Xizmatlar bo'lsa aloqaga chiqinglar. Sog' bo'linglar.